Man shunaqam chiroyliman. Man 2 hafta davolangani emas, dam olgani keldim. Ha, dam olgani keldingiz. Bo'ldi. Mana 2 hafta mana shu yerda ham davolanasiz, ham dam olasiz. И orada umraga ham borib kelasiz. Ha, tushunarli. Demak, Parmon sizga man haqimda noto'g'ri informatsiya beribdi. Mana endi eshiting. Ha. Mana. Tushundim, tushundim. Demak, bu Parmon degani menga noto'g'ri ma'lumotlar beribdi-da. Xuddi shunaqa. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham Maraymamat aka, sizni mana shu yerda 2 hafta mehmon qilamiz. Qonlaringizni tozalab, yigit qilib chiqaraman sizni. Ha, yashang, yashang. Mana shu yerda 5-palatamiz bor, lyuks palata. Mana shu palata